Va nihoyat biz kutgan kunlar ham kela boshladi. Marvel bir nechta zaif filmlardan so'ng va nihoyat shedevrlar yarata boshladi. Bunga yaqqol misol Momaqaldiroqlar filmi. Bu safar Marvel o'ziga xos tarzda yovuz personajlarning ichki ziddiyatlari va yaxshi-yomonliklar o'rtasida mukammal muvozanat namoyon qildi. Ushbu videoda filmni batafsil tahlil qilamiz. Diqqat, videoda spoilerlar mavjud. Filmni to'liq shaklida esa video ostidagi havolada. Endi esa qisqa intro va biz boshladik. Filmning boshidagi Marvel introsi ham o'zgargan. Unda faqatgina Sentry personajining komikslari aks ettirilgan. Garchi film nomi Momaqaldiroqlar bo'lsa-da, undagi asosiy e'tibor Yelena Belovaga qaratilgan. U filmdagi eng ko'p ekran vaqtiga ega shaxs. Qolgan a'zolar ham befarq emas. Ularni Valentina De Fonteya boshqarardi. U AQSh hukumatida yuqori mansablarga ega shaxs bo'lishni xohlardi, ammo aslida uning yovuz rejalari ham bor edi. Uning niyati fosh qilish uchun esa kongressmen ham qat'iy kurashardi. Valentina barcha askarlarni sirli bunkerga bir-birini o'ldirish uchun yuboradi. Bu rejadan birinchi bo'lib Bucky, keyin esa Qizil qo'riqchi xabar topadi. Shundan so'ng filmda mavjud bo'lgan jang sahnalaridan birinchisiga guvoh bo'ladi. Hamma tirik qoladi, faqat Taskmaster halok bo'ladi. Uni Chumoli odam va Ari filmidagi arvoh personaji o'ldiradi. Aynan shu sahnada Bob ularga qo'shiladi. Bu Marveldagi Superman, ya'ni Sentry personaji. Ular tirik qolganini eshitgan Valentina yangi guruhlarni yuboradi. Sentry ularni chalqitadi va o'zi ham nazoratdan chiqib ketib, nihoyat asirga olinadi. Qolganlar qochishga muvaffaq bo'ladi. Ularga Qizil qo'riqchi yordam beradi. Lekin yo'lda yana hujum qilishadi va bu safar ularni Bucky qutqaradi. Bu orada Valentina Sentryni manipulyatsiya qiladi. Unga komikslardagi ajoyib kostyum beradi. Momaqaldiroqlar guruhiga qarshi Sentry personajini chiqaradi va bu sahna filmdagi eng epik janglardan biriga aylanadi. Sentry ularni osongina yengadi, ammo u nazoratdan chiqib ketib shaharga katta zarar yetkazadi. Shahar aholisini esa Momaqaldiroqlar jamoasi qutqaradi va shahar ularga qarsak chaladi. Oxirida esa Bob, ya'ni Sentry o'zini yo'qotadi, ammo guruh uning hissiyotlari orqali ichki yomonligiga qarshi kurashishga yordam beradi. Valentina esa yana bir hiyla orqali suvdan quruq chiqib qoladi. Momaqaldiroqlarni yangi qasoskorlar deb e'lon qiladi. Film IBMda ancha baland ko'rsatkichlarni qo'lga kiritgan. Sentry personaji ham ancha kuchli qilib tasvirlangan. Endi sizga savol: uni qaysi qahramon yenga olgan bo'lar? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Like bosing, kanalga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.